Meni yolg'iz qo'ying do'stlarim. Charchaganman. Orom olayin. Bugun menga kerakmas hech kim. O'zim bilan yolg'iz qolayin. İstemeyman. Bezovta qilmang. Mensiz o'tsin buguncha guring. Bir kungina qoshimga kelmang. Bir kungina chaqirmay turing. Toliqqanman tekkudek jonga. Ulfat, to'yu tomoshalardan charchaganman. Meni mehmonga chaqirguvchi oshnalardan. Kerak emas menga bu farah. Bugun menga kerakmas sharob. Do'stlar aro ko'tarib qadah. G'azal aytish men uchun azob. Qo'ying bugun qolay gashtakdan. Bo'la olmayman siz bilan birga. Baribir men yayrab yurakdan kula olmayman siz bilan birga. Bugun menga sukunat kerak. Sukunatki yo'qlik qadar tinch. Faqat jimlik istaydi yurak. Sizdan bugun birgina o'tinch. Yolg'iz qo'ying meni do'stlarim. Charchaganman. Orom olayim. Bugun menga kerakmas hech kim. O'zim bilan yolg'iz qolayin. Ey do'stlarim, bir zamon kelib shunday so'zlar uchsa labimdan, siz ishonmang. Soddalik qilib chiqqan bo'lmas bu so'z qalbimdan. Yurding meni o'shanday damda. Quloq solmang, so'zlarim yolg'on. Yolvorsam-da, faryod qilsam-da, meni yolg'iz qo'ymang hech qachon. Toki hech vaqt eshikka tanho termilmasin mayus ko'zlarim. Mayli. Mayli meni o'ldiring. Ammo yolg'iz qo'ymang sira do'stlarim. Yolg'iz qo'ymang. Hecham do'stlarim.